Assalomu alaykum, Chimyonus kanalining obunachilari, zo'yaqindan biz kuzatib borayotgan birodarlar. Barchalaringizga shanba tongi muborak va barakatli bo'lsin. Sana kuniga 18 noyabr 2023 yil Farg'ona viloyati Toshloq tumani Arab Mazor qishlog'ida Hakim akamlarning xonadonida, Orzonch tog'a xonadonida. Va alaykum assalom. Mana injig'ida bitta novvasim bor edi, shu boshqacha ishlar qilib edim, bo'lmasin, sotkim kelib qoldi. Bo'laveradi. Sotiladigan bitta Aberdin Angus paroda, keyin 4 ta yana bola sigirlar bor-a. Shularni e'tiborlaringizga havola qilamiz. Videolarimiz yoqsa like, yoqmasa dislike bosib, savol va takliflaringiz bo'lsa kommentariyada qoldiraverasiz. Kanalimizga mehmonlar, ekraningiz o'ng tomonida turib obuna bo'lishda yoki patrosa knopkasini bossangiz, biz kiritayotgan videolarni muntazam ravishda kuzatib borishga muvaffaq bo'lasiz sizlar. Trivazni nechiga chiqadi hakim aka taxmini? To'ppa to'g'ri, 400 kiloning ustida. Bo'yi 125 plus minus. Narxini bitta aytasiz, mana shuna voz. Tish buzgan yo'q-a? Endi rasa 1 yashar bo'ldi. Birodarlar, narx talashmayman, bitta ham talashmayman, hozir sizlarga bitta narsani aytib beraman. Mana shuna voz topib ketgandan keyin. Yo, narx aytib qo'yasiz hakim aka. 22 bilan kam bor kelishiladi. Dastavkasi bor. Xo'p. Hop kirori. Mana shuna ovoz, sog'lom ovoz. Mana shu molxonada bir cho'yda bir 8 oydan beri belaq turgan ovoz. Hop. Hurmatli birodarlar, mana telefon raqami mana qaranglar. 93li 279 24 24 ekan. Hakim aka. Andijonda shahrixonadan ekan. Abduvohid Bozorboyev kommentariy yozibdi. Kecha sigir sut ko'p sigirlar chiqaruvdim. Dadasini ota Akmal aka ekan. Telefon qilib nomerini topib telefon qildim. Sababi sizga kelib men narx o'rgatmayman-a? Yo'q. Boshqalarga ham borib men narx o'rgatmayman-a? Yo'q. Hech nima demayman. Bu aytibdiki, bu aytibdiki, birodarlar, gapni eshitib turinglar, sababi eshi hajga borsa haj bo'lib qolavermaydi. Nohaq haqorat gap yozibdi-da, dadasiga aytdim. Haqorat yozdim. Uyini gapirgan odamga aqa borganda javob beradi jamol. Men demoqchi bo'lganim, agar Allohning uyini ko'rish kimlarga orzu? To'ppa to'g'ri. Kimlarga orzu? To'ppa to'g'ri. Ha, unga til tekizgan odam xato. Birodarlar, men lekin o'zim 50 ga kiryapman jamoldan. Lekin xato. To'ppa to'g'ri. Xato uga. Birodarlar, men demoqchi bo'lgan gapim, borgan bo'lsa uni enasini uyiga borganimiz yo'q. Bu qabul qiladimi, qabul qilmaydimi Xudoning ishi. Allohga ayon. To'ppa to'g'ri. Endi qarang. To'xtatsalar shundan bag'i birodarlar to'xtatib qo'yaraman. Hali nima deydi? Rizq Xudodan, to'g'rimi? Ha, hamma. Lekin juda ko'p odam telefon qilib, men o'zimga rahmat aytyapti o'shaning uchun. Do'stim, Advohid Bozorboyev ekan, 98-yil bo'lay ekan, Xorvatiyada ekan, dadasi bilan gaplashdim. Noo'rin gaplarni yozganda, kecha sut ko'p sigirlar chiqargan bo'lsam, qimmat aytishgan bo'lsa, menda ayb yo'q-da, aytdi. Ya, bu to'g'rimi? Olib chiqoringlar. Muhim bo'lyapti. Olib chiqoringlar, olib chiqoringlar. Siz talashgandan keyin yana talashib tortishib sotyapman. Ha, bo'ldi. Nimaga mendan sizni molimdan jalba chiqayotgan yo'q? Bo'ldi, bo'ldi. Ha, men unaqa sutini ko'pirtirib gapirayotganim yo'q. Bo'ldi, bo'ldi. Bu yedirsin. Bu internet olyapman ham birodarlar. Jamoat joyiga kiradi. Birovni nohaq, noo'rin haqorat qilib qo'ysalaring, ma'muriy bas, ehtiyot bo'linglar, ogohlantirib qo'yapman, ma'muriy bas jinoiy javobgarlik hisoblanadi. O'shancha ehtiyot bo'linglar, internetda xohlagan gaplaringizni gapirib yubormanglar. Ogohlantirib qo'yyapmiz hamma. Kelishtirib, chiroyli hammaga qilib mol qilib olish ham oson bas. To'ppa to'g'ri, nima bo'lasiz? Ogoh odamga ham oson bas, jamoldi. Buni pulini sana berib talashib boshqa qilib, men hali yon bosgan sarim odamlar xohlagan gapini yozib yuboryapti-da. Ha, u noto'g'ri gap. Endi maqtab chiqarib yuboraman. Ha, mol zo'r ekan, boshqa ekan, unday ekan, bunday ekan deb. Bo'lmasa to'xtatsalaring, kommentariy yozinglar. Umuman video chiqarmayman. Bugun o'zi avval bozor chiqmaydi, birodarlar, mahallada ishlar ko'p bo'lib ketdi. Avval bozorni kutmanglar. Kommentariyga yozinglar, o'sha muhim. Bu birinchisiga ekan hakim aka. G'unajin. G'unajin bo'lasiz. Chiroyli bo'lay ekan. 10 ta sutga beraman. 8 litrga beraverasiz. 10 ta o'ynab kulib sut beraman. 8 litrga beraverasiz. O'ynab sog'olaveradi. Hali bo'zak. O'zi bo'zak ekan, jonivor mana. Sochkalari ham yumshoq. Sog'ishli. Jamoldinaga. Jamoldinaga. Men kommentariyani o'chirib, nomini o'chirib yozib qo'yibdi-da. Kommentariyalarni ko'rsatmoqchi edim. O'chirib qo'yibdi-da. Tozalab tashladim. Masalan,
Qo'ynni ham yoqda ko'rsatmoqchi edim. Kelib qarab kameralarni yozdim, qochib qoldi-da qo'yandi rasmini chizib. Xo'p. Inasi bor-u? Ha, ha, ha. 40 ta suyrayotgan molni bolasi. Ilohim, bersin. Bu qoni toz ekan, bo'ylari 1.25 plus minus 8 litr sutga beramiz, narxi necha pul? Kelishtirib aytib qo'yaveraymi? Bitta ayting. 17 bilan kami bor. 17 bilan kami bor. Ya ko'paytib yubordingmi? Ya endi hozir o'ylayapman-da men hozir. Ya tishi yo'q buni. Ochmay qo'ring, tishi yo'qdir-da. Bo'lsa bitta edi. Ichida chiqaryapti. O'sha-da tepani. 17 million qancha kami bor? Odamni baraka topadi, hamma yo'g'i joyida. Behijolat. Vali xunajin bo'lib, tepib, usib, unaqa ushab turib sodirada xon molbas. Mana shu. Bolasi xunajin ekanda, hakim aka, bitta gap aytaymi? Talashmayman deyapti, uni baribir tilim o'rganib qolgan ekan. G'alati bo'lyapman. Mana indam o'tqiz. Ya, g'alati bo'lyapman, qandaydir ichim g'alati bo'lyapti. İndem o'tqizvargan bu. 16 deysiz, kami bor deysiz aka. 16 million kami bor. Bo'ldimi? Gap yo'q 16. Bo'ldim, kelishdi, yaxshi gaplashaveraylik. Ha. Ha, shirin gaplashib, muallimni oga odamni o'g'lim chiroyli qilib oborib, ehtiyotlab tashab keldi. Bo'ldi gap. 16 million kami bor. Beling mana shu yerga. Bog'ling. Jonvorni, ha. Kim idir sog'ona? Gap. Mana o'tirib sog'ib ko'rsatib beradi hozir. Kimdir chaqiryapti. Qoni toza sigir ekan birodarlar, oqini qarang, oq. Hali jonvor. Qorasi qora, jiz chiroyli sigir ekan. Yuvashligi, bog'chasi mana behijolat. Endi mesela umidga olayotgan odam kelajagini ham o'ylab oladi-ku jonmol. Qissom. Ha, hamma yo'q joy. Birodalar, jonli efir qilaman 1-2 kunda. Xudo xolasa nasib bo'lib qolsa, bir kunda belgilasak, shuna zo'r gaplarim bor. Ishonaveringlar, vashi kitobda yo'q gaplarim bor, xudo xolasa. Jonli efir qilib bir gaplashgim kelyapti shu azizlar bilan. Vaqt bo'lmayapti. Xudo xolasa, duo qilib turinglar, bir jonli efir qilib bir didorlashib bir gaplashaylik hammalaring bilan. Ha. Birinchi tug'ul. Halikini. Ha. Mana bu yer injig'ida tuqqaniga bugun 4-chi kun. Hali mana qablari hali rosa qaytib yuborgan, yo'q. Ha, hozir mashq holatiga 10 litr sut beryapti. 10 litrga berib yuboraman lubo odamga. Ha, behijolat, yuvoshligi, yeb ichishi qabi bor ekan ha. Hali qabi qaytgan yo'q. Bugün 4-chi kunda soat 9 ga borsa 4 kunlikka to'ladi. O'g'izdan chiqdimi? Nima bo'ladilar ishga 9-chi? Xafida. Manadlari, manadlari. Kimligi, xafi. Sutdormolda bo'ladi, jomoldan. Ha, lekin yuvoshligi konkret, molda g'uvori yo'q. Ha, mestni sigir, o'zimizni mestni 1.20 bo'yli bolasi xunajin sigir. Shunaqami? Birinchi tug'ish xunajin. Ha, o'g'il odam baraka topadi. 10 ta 10 ta bolasini olaveradi bu mollarimni. Inshaalloh. Ha, qarib qolmaydi. Nechta sut? 10 litrga beraman. 10 litr. Mana hozir sog'olga mashq holatda beradigan sutini ham ko'rasiz. Bu hali rasa sutga kirib olgan, yo'q? E, o'ynab 10 taga olaversin o'g'il odam. Ha. Nech pul deymiz, hakim aka, buni yopishtirib bering. 16 million kami bor. 16 million kami bor. Ha, lekin misol men o'zim jomoldim. Bo'g'ozini olib tug'dirib sotyapman. Lekin sotgan sigirimi puliga bo'g'ozini olib kelyapman xolos. Birodarlar, mana bu yerda molxonada bitta zo'r ro'zg'or bor, bo'g'oz sigir bor ekan, 1-2 kunda tug'adi. Hozir xaridor keluvdi. Men tavsiya qilsam tushunmadi, to'g'risi. Ammo yelinlari ham standart zo'r mol ekan. Kim olsa, ammo bog'da kelib qolsalaring, bular tugab qolsa, o'sha chimyonimiz so'ragan sigir deylar, rosa ro'zg'or bo'lib, adashmasam 3-chi sigir ekanu. Lekin mol yelinlari ham dahshat. Pakana rosa ro'zg'or bo'lib, zo'r mol ekan. Qimmat etmaysiz o'shani ham, evida sotasiz. Ha? Ko'rdingizmi? Bo'lgan odam baraka topsa bo'ldi. Buni qimmat etyapsiz buni. Bu olani narxini aytyapsiz. Narigini ham 16 dedingiz, to'g'rimi? Kami bor deyapman. Ha, kami bor. Kami bor deyapman. Tushuning, bitta tushuning, vaqt o'tib ketyapti, o'zi ko'p gapiryapti. Ya 15 million kami bor. Gap yo'q, olib chiqing. Gap yo'q, 15 million kami bor. 15 million kami bor, kelishinglar. Ya unaqa bunaqa deb yozishyapti, mayli. Har kimga har xiliga. To'ppa to'g'ri. Ha, inson biz. Ha. Farishta basmiz. Narsani orzu qiladi, kimdir boshqa narsani orzu. Farishta basmiz, xatodan xoli basmiz. Hammada xato bor. Beayb parvardigor. To'ppa to'g'ri. Ketdi, olib chiqing narigini. Uchinchisiga. Ha. Bolasi nima? Xunajin bolasi. Cho. 13 ta 12 ta sut beryapti. Buni ham 10 taga beraveraman. Ko'p bersa xursand bo'ladi xolos. Ha, men unaqa yo'q narsaga ko'pirtirib aytmayman. Buni ham 10 taga olaversin.
Mollarim. Telefon bezib qolyapti, telefon kelib qolyapti. Bolasi necha kunlik bo'ldi navoz? Qasa bir haftalik bo'ldi. Xunajim bolasi. Kindiklar. Hali kindigi ham tushgan yo'q mana. Yo'q, xunajimmi navozmi? Xunajim bolasi. Bu ham xunajimmi? Bu ham xunajim. Ha, navoz tupa. Nechinchi bolasi? To'g'rimi? Uchinchi bolasi. Tishi yaxshimi? Tishini ochib ko'rsatib turmasini, narigilarda endi o'zi ko'rin turganligi uchun. Oching. Mana. Hakimaga 4-chi bolasiga o'xshayapti. Jitcha tish nimalar ekan? Yo, men mana keldim-da mana. O'zimi mahallami molida bu. Jamol. Ha, yerdan yulib yegan mol, yaxshilab ko'rsatib qo'y, tishini mana. Mana. Yuvilmagan xolos. Yuvilmagan xolos. Ha. 3-chi bolasi. Ega tushunadimi? 12-dan, ha, mahallam moli. Chetdan olganman, bo'g'ozligida olib tug'dirdim. Shunday ekan. 12. Nima tozalab tashlanglar? 12-da 13-da suveryapti, 10-taga beraveradi. 10 litrga. Bolasi xunajin, xo'p. Nech pul? 16 mingdan kami bor buni. Bu ham 15 ekanda emas, ha? Bu ham 15 ekan. 15 yarim qilaylik mana shuni. Ya 15 qilavering buni ham. 15 deb qo'yaring. Mahallangiz mol ekan. 15 deb qo'yaring. Xo'p, 15 mingdan kami bor. Bo'ldi, har shved top chiqaylik. Shved qoldi bitta. Ha. Shved top chiqaylik. Askeri sohib ko'rsatib beradi bu mollarni hozir. Xudo xolasa bexijolat. Shved top chiqmatga beramiz. Bemalol paqirchani qo'yib olib, o'tirib, sog'averadi odamlar. Gap. Ha. Sovg'uchilar tayyormi? Sizdan 3-ta sovg'uchi bor ekan, ha? Bo'ldi, gap. Olib chiqing. Shoshiltirmay chiqsalaring, qaramay qolpam. Shvedni tozasida. Molni udar ekan, ha? Qaray molni. Qani suzmasin, suzmasin. Suzmasin. Otta mol ekan, ha? Kallasini, kallasini ko'rsataylik buni. Bolasini olvas. 22 bo'ldi tuqqaniga Jamoldan. Endi hali aytmasiz bo'lmaydi. Ha. O'tgan bozor kuni 12-chi kuni hali chiqqan angusga qo'yib qo'ydi. Navozga? Ha. Endi avvalo misol to'g'matoriga buni hali yo'q narsani gapiryapti degan holat bo'lmasin. Xo'p. Ha. Kichik chillasi chiqishiga buqotalar bo'ldi. Siz yaxshida o'zi ashna bo'ladi-da bu mol. Qo'yib qo'ydim. Endi uni men bo'g'ozam demayman, qisiram demayman. Lekin 12-chi kunga yozib qo'ysa, xudo xolasa bu qochib qoldi. Kallasini qarang. To'rinchisiga qochdimi, to'rinchisiga? Ha? To'rinchisiga qochdimi? Yo, o'zi ikkinchi bolasi mana. Mana ikkinchi bolasi. Uchinchisiga qochdi. Chinochinchi? Chinoch ko'rsatdi. 6 kuray. Mana chinoch. Hayır. Hali 6-larni yetkizgan yo'q mana. Mana. Ko'rdingizmi? Ha, bo'ldi, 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 bo'ldi. Ha, oyoq qo'llarini ham. Mo'ldi, qarang. Kallasin. Chiroyli mol ekan. Ha, nomiga aybi bo'lsa molman. Nechta su beryapti? Ha, 15 ta su beryapti. 15. Men 10 ta 12 taga beraveraman. 10 litr beraverasizmi? 12 taga beraverasiz. Ha, bo'ldi, 10 taga. 15 ta su beryapti. 12 taga beraverasiz. Yettala voltali. Ola yedirsa ichirsa. Ha yedirsa ichirsa beradi. Bo'sh qop tikka turmaydi-ku. 99% molimiz sog'lomligiga javob beradi. Bo'sh qop tikka turmaydi-ku, yidi chadi, hamma yuradi-ku. Yev ichishi, yuvoshligi hamma yo'g'i joyida. Yopishtirib aytasizmi? Yopishtirib aytaman. Olib qochmasdan. Ha. Mana sotilayxon qilib. 24 mingdan kami bu. 24 ming bozor qancha qildi? Oldingizda savdo qilishdi hozir. Jim turing, jim turing. Ya, jim turing, jim turing. Hali bozor qancha qildi deymanmi bozorda? Ha. Sir, indamay qo'ring hozir. Indamay qo'ring, men bo'ldi. Bo'ldi. O'zingiz ko'zingiz bilan. Ha, bo'ldi, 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 bo'ldi. Ha, savdo qildi. Bo'ldi, indamay qo'ring, bo'ldi. Nasib. Qarang, qarang. Bo'ldi, gap. Hali dumlab uni sog'ayotganim yo'q. Ha, bo'ldi. Xo'p, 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 bo'ldi, bo'ldi. Bo'g'orbeylar va shu odamni. Men yegan. Mani arqamdan yurib miyam yeb qo'yyapti axir. Mikrofon voshi kerak emasda. Bolasini emizmabdi degan gap bo'lyapti-da Jamolda. Yolg'on. Bo'ldi. Xudoni oldida ham, bandasini oldida ham javob beraman. Bir mahalga. Bo'ldi, unadim, unadim, bo'ldi.
Bo'ldi, mol gap yo'q ekan. 3 kun demadim. Bo'pti, xo'p, nech bildi deysiz? Nech bildi san degan gap bo'lyapti-da. Bo'ldi, ha bo'lmay. Yaxshi bo'lar, mana qara. Avvalo, ushnaqa odam menga molimni so'ramay ham qo'yaversin. Bo'ldi. So'ramay qo'y. To'planib qopti. To'planib qop. Inson biz-ku. Nima, men o'g'illik qilayotganim yo'q, boshqa qilayotganim yo'q. Halol bo'l, men shu bola chaqam bilan qarab chiqarib sotyapman. Bo'ldi, xo'p, mana qara, nech bir? 24 milyon kami var. 24 milyon kami var. Kaç kami var? 23 milyon kami var. Yana bitti soruyu. Yana bitti şu. Yana bitti. Yana bitti şu var ama. Ben şu hobilik ya. 22 milyon kami var. Gap yok. Zor. 22 milyon kami var. Gap yok. Kamentler yani okudunuz mu? Cemal'ın ne gibi? Yok. Kamen... Rusya'da bir de köpte taşkilatı işlerken kameleri toplanıp durup keyin ko'rishar ekan kechpayt. Yo'q-a? Ha, hakim aka, siz ovozingizga shu ovozingizni eshitdimi? Ya, endi misolda Jomolni mana-mandan boshqasiniga ham chiqaryapsiz. Misol, men narmanni. Menga 500 ming foyda qilsa ham sotyapman. Bo'ldi gap yo'q. Xo'p, olib keling bo'ldi. Sog'inglar-da, bir vaqtdan sog'inglar. Bo'ldi, video cho'zilib ketsa zerikarli bo'lib qolmasin. 22 million kami bor-a? 22 million kami bor. Gap yo'q, birodarlar. Ha, kelishtirib o'g'lim chiroyli qilib olib bor beradi. Bolasini olib qo'y. 22 million bo'ldi. Yuvoshligi hamma yo'g'i joyida. Davay, bir mashtadan kelaveringlar, Rasul aka. Oshaqdan sog'aydingiz. Sizga olasizmi ularni? Ha, olamiz, hammasini olamiz. Davay. Yuram yudirib bo'ldingmi? Ha. Olaver. Sog'ing, Rasul aka. Sim, Xondamir. Burada da 3 öle sigiram idrili yaptı. Ahırda şivet sokarken bizde. Canım vardı hani. Katta manakam. Boy bari 35 piyolis miyiz şuna kadar. Sokar asıl idrili böyle be. Aha. Ha, rastlı eken. Takır ver, gel, şaşı oğlum. Yo, xolasa turgan joydan siljib qo'ymaydi sizga. Yo, yaxshi ekan, ko'rsatma. Ha, bu yaqinda ular. Sog'inchi Xondamirjon. Tasga ixtiyot bo'lasiz, sachishda vaqt bo'ldi, voy. Ha, o'shanda ham ketiraveradi. Yo'q, ha. O'shani ham sog'ing. Sog'inchi, sog'inchi, sog'ing. Ha. Ha, sog'in, sekin. Sog'ing o'shani. Yuvosh degan qaray. Yana o'ladi. O'sha o'g'il mana shu qo'li chap qo'lini bu yerga chiqib qo'yibdi mana shu. Ha, ko'rdingmi? Lekin o'sha holatga ham tunalar ham qo'ymaydi. Kesib qo'ydi. So'ng rastaga tushdi. Pacha, tutalar maysa. Shepski. Nimaga? Nima edi? Smetana. Qatti aldaqil o'xshadi gapingda. Smetana. Bo'ldi yo'q. Mana ham sog'ilyapti. Mana, unadim sog'ayapti. O, ko'rib qo'yishdi. Boshqa paqrovar. Ne bor e? Turay to'lgan bo'lsa, yo Rabbi. Turay. Mana birinchisini ham sog'. Sog'ing tez-tez. Tursunlarchi. Yerda ham sut qovaribsiz. Mana endi oqizib ham qovardim. Qani paqir, ko'ta paqir, o quyular. Ha jonor, ko'sh qetarib turibdi ko'sa emas. Ha, Jomoldan bergan qunadinim sutdi. Bo'ldi, bo'ldi. Ha, idroring. Barakasini bersa 10 litrga beruvdingmi? Ha, 10 litrga yengi ko'p o'sha. Turtar. 8 litr dedim ha men buni. 8 litr deyapsan, uchanda turibdi. Yo, yana sog'ib ko'rsatib qo'ysin. Yo. Bo'la, 8 litr, 8 litr. Xudo xolasa yaxshi. Yaxshi sigir bo'ladi inshaalloh. Ha, 8 litr beraveringlar. 2 litr. 2 litr kamaytiraveringlar, yaxshi bo'ladi. Qani? Mana. 40 litr, 30 litr, 50 litr demaylik. Shepski. Nima edi?
Simitana. Ha. Simitanadır dedi. Honda onu kop gitti. Öyle yaptı. İdir yaptı lan. Son işi. Telefon rakamları 99'lı 481 65 75. Hani parvası yem kemiğe dedi bu mal. O 80 boyu 90 boyu 100 boyu çulara gönder bu mal da. Nereye gelersin sen? Nereye gelersin? Avval bazar... İncikler, halkını çoğun, gele yapalım, incikler. Göstermez, göstermez. Hamal şuna kabul seyken. Hiç kanaka uvarı yok. Benim öyle oturayım, soçan koyu, soğadı onu konular. Koca onalar diye mazze. Ha. Kalep oturayım, sütünü soğup, besin törsün özlerine. Bu hamasını iç var elmetti hiç kimce onu aldın. Topla tolan. Özden artkanı besin törsün koca onalar. Aka baka oynaganı, doğarganı, pullerde uflak duradı. Vurur ha. Ne var alarga, vergeni. Xullas birodarlar mana shu sigirlar narxlar muhim emas. Kelasizlar, talashtor savdolashasizlar. Ha, molxonada bo'g'ozda ham bir dona bo'g'oz bor. Bo'ylar 120 plus minus to'g'ib qo'yar balki. Ammo yaxshi mol ekan. Mana shunday molu. Yaxshi mol ekan. Buni xondamir. Asosan bitta gap gapiraman dedim. Ha, avval bozorga chiqalmadik. Sabab kelasi hafta chiqamiz, xudo xolasa. Bo'g'ilmay turasizlar. Bo'ldi, bo'ldi. Ertaga qaysi bozorga boray? Qaysi bozorga borishimni yozinglar. Turing. Simitana. Mana aka. Men yuvashman ekan, ko'rsin. Simitana. Haqiqatda simitana gap yo'q. Honda bor bo'ling tez-tez. Hop. Akalar, mo'ldi, sog'i bo'ldi mana. Rasl ekan. Pelez yomon ekan, kechib. Omon qamillab qo'ygan yo'q, turgan joydan bor ko'stemasin. Qilt etgan yo'q. Ha jonivor. Stochani ham bor. Stochani ham sen yasabsanmi deyman mana? Ha, men yasayapman. Ha jon, bolasi ham nog'os mana. Nog'os etdim, etmadimmi? Mol go'sh qovoz bo'lib, gapir-gapir bolasiga e'tibor bermagan bo'lishi mumkin. Ha? Ayog'imdami? Ha, mana uni bitta bir qovoq. Bo'zmoxon Damir. Bo'p qoldi. Xudo xolasa bo'lib qoldi, birodarlar. Videolarimizda, so'zlarimizda xato va kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, ma'zur tutasizlar. Qaddingiz va qadringiz baland bo'lsin. Turing, matga qo'ying. Xafa ham bor deyapsizlar-ku. O'zingizni o'zingiz uchun qolaversa, yaqinlaringiz uchun ehtiyot qiling, unutmang. Biz yana uchrashamiz, salomat bo'linglar. Bor bonus, Rossiyada musofirda yurganlarga. Ha, xudo xolasa bonus bor. Mana bergan sutlarni qarang, janovarlar. Bo'ldi gap yo'q. Hammasi paqirni to'ldirib qo'ydi. Salomat bo'linglar.